Namakob suv qilsangiz ham bo'laveradi. Nimaga namakob suv qo'yamiz? Yaxshiroq yopishadi-da. Gel qilsanglar ham bo'laveradi. Endi gel ja yopishqoq bo'lib ketadi-yu, bizga EKGga ja gel shart emas. O'zi to'xtaydimi bu yo o'zi to'xtasiz? Ne, o'zi chiqarganingizdan keyin mana hozir mana ko'ryapsizlar, ritmlar hammasi bir tekisda ketyapti. Agar bu yerda ekstrasistoliya o'tib bo'lsa yoki aritmiya bo'lsa, unga qarab turib shuni ushlab olib berish kerakda bu yerda. Shunga qarab turib diagnoz qo'yiladi. Holat chiqib kelyapti. Sizlar mana ularda ham rasmga olsanglar, o'zinglarga shpargalka bo'lib qoladida. Bemalol o'rganishinglarga osonroq.